Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Tanidinglarmi? Rahmat. Dilfuzani qiz keldi, qiz keldi. Rahmat. Ozgina hayajonlanib turibman, o'qib dil izhorlarimni sizlarga aytaman. Assalomu alaykum hammaga. Ozoda opa yonida turibman. Allohimga ming bora shukur. Iloyim oyog'ingiz bilan keldingiz. Xursandmiz. Xalq qatoridan. Va meni duo qilganlar va moddiy yordam berganlarga rahmat. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Bu baxtsiz hodisa edi. Hech kim buni xohlamagan. Shu sahnaga Ozoda opamni yuzini yorug' qilishga chiqdim va rahmat aytaman sizga ming bora. Sizni yaxshi ko'raman va